Gulnora Karimova qizining o'qishi uchun qancha pul sarflagan? Transparency International tashkiloti so'nggi 30 yil mobaynida shubhali pul aylanmalarini hisoblab chiqdi. 116 mamlakatdagi pul aylanmasi shubhali bo'lgan 400 ta holat o'rganildi. Tashkilot surishtiruvlar natijasida umumiy qiymati 300 milliard funt sterling bo'lgan mablag'ning noqonuniy aylanmasini fosh etdi. The Guardian'ning ta'kidlashicha, pulga bog'liq noqonuniy operatsiyalarda shug'ullanganlar orasida Gulnora Karimova ham bo'lgan. U 780 million funtga yaqin mablag'ni qonunga xilof ravishda o'zlashtirgan deb hisoblanmoqda. Gulnora Karimova qamoqdaligiga qaramay uning qizi Brighton kollejida o'qishni davom ettirmoqda. Chunki mazkur kollejda o'qishning bir semestri uchun 14400 funt sterling to'lanadi, deya ta'kidlagan The Guardian. Ma'lumot uchun O'zbekistonda bu mablag' 176 million 481 min 936 so'm yoki 18678 AQSh dollari miqdoriga teng. Kelajakda nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizga ishlatganim 3ta, real narsa 3ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarimizga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Tojikistonda 10 yashar qizaloqning nomusini bulqagan erkakka nisbatan adolatli sud hukmi o'qildi. Tojikistonning Pajikyan shahri yaqinidagi Farob qishlog'ida yashagan 38 yoshli Husayn Nazratov ilgari ham o'g'irlik va birovga tan jarohat yetkazganlikda ayblanib, sudlangan va 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgandi. Ko'z ochilmagan ekan, 2014 yili ozodlikka chiqdi. 2016 yil G.R. ismli ayolga uylandi, 2 farzandli bo'ldi. Ammo 2019 yil 6 iyul kuni mast holda qo'shnining 10 yashar qizchasini aldov yo'li bilan kimsasiz tashlandiq imorat ichkarisiga olib kirib nomusini paymol qildi. Qizaloqning hayotini barbod qildi. Jazodan qochib qutulmoqchi edi. Shu niyatda daladasht, pana pasqamlarda ma'lum muddat berkinib yurdi. Lekin ko'zi kunda emas, kunida sinadi. 10 iyul kuni huquqni muhofaza qiluvchi tashkilot xodimlari uni qo'lga olishdi. Yaqinda So'g'd viloyat sudi Hazratovni 17 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish haqida hukm e'lon qildi. U jazoni intizom kuchaytirilgan koloniyada o'taydi.